foundation kursunu tanlaganligim sababli kompyuterni uncha yaxshi bilmas edim. Shuni o'rganish uchun foundation kursunu tanladim. O'qituvchimiz Abdullayev Dilshod. Dars jarayonlari qiziqarli o'tadi. O'qituvchilarimiz ham malakali o'qituvchilar. Hammasi bizlarga o'zlarimizni zo'ramizdan bo'lib yaxshi dars o'tadi. Biz 2 oy davomida kompyuterni noldan boshlab o'rgandik. Klaviaturalar, test klaviaturalarda yozish, CMD, JavaScript yozishlarni o'rgandik. Hayotimda eng muhim narsa bu mana ota-onam mendan faxrlanib yurishlari deb o'ylayman. Hozir foundation kursini tugallatdim. Endasi web dasturlashga qiziqqanim sababli web dasturlashni frontend sohasi bo'yicha endi ketaman xudo xolosa. Kelajakdagi maqsadim shu IT sohasi bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib yetishib chiqish.